Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Sirojiddin Media kanali. Hurmatli do'stlar, yaqindagina biz o'sha Toshkent shahar Bektemir tuman sudida hukm o'qilgandi. Demak, Dilshod To'raxo'jayev va 9 nafar hamyurtlarimiz, biri 15 yil, yana ba'zi birlari 15 yarim yil, 16 yil qamoq jazosi tayinlangandi. Bugun sizlarga o'sha To'raxo'jayev bilan birga qamalgan Bahromov Diyorbek haqida ozroq suhbatlashamiz, videolarni qo'yib beramiz. Keling, hozir shu yigit to'g'risida qisqacha videoni ko'ramiz. O'zingizlar ko'rib turganingizdek, Bahromov Diyorbek o'sha sport bilan shug'ullangan MMA jangchilarini, bolalarini o'sha sportga tayyorlagan. O'zi Namangan viloyati 1 sonli sport maktabida murabbiy bo'lib ishlagan. Oxirgi paytlarda o'sha Birlashgan Arab Amirliklari, shu ya'ni Dubayda, Turkiyada o'sha o'quv yig'i mashg'ulotlarida, o'sha yerdagi o'sha musobaqalarda shogirdlarini oxirgi bir yilda o'sha qatnashib sovrinli o'rinlarni egallashgan va ko'p vaqti davomida o'sha chet davlatlarda bo'lgan va kelganiga shu bir oy bo'lgandan keyin Diyorbekga ichki ishlar xodimlari o'sha formali formasizlar kelib o'sha trenirovka deydik, mashg'ulot joyidan olib ketishgan, mashg'ulot qilayotgan joyidan olib ketishgan va shundan beri o'sha 12 aprel, adashmasam 2023 yil, olib ketib shundan beri hali ham qamoqda o'tiribdi. Hozir qarindoshlarini aytishi bo'yicha uni ham Dilshod To'raxo'jayevga o'xshab katta ta'ziq ostida qolgan, judayam qattiq zarbalar bilan tan jarohati yetkazib qandaydir ko'rsatmalarni olishgan va hozir mana 15 yil srok berib yuborishdi. O'zingizlar mana video lavhada ham ko'rdinglar, bu yigit sport bilan shug'ullanib kelgan, bolalarni sportga tayyorlagan va ishonish qiyin bo'lgan narsada bu ayblovlar ham juda ham qiyin. O'sha Dilshod To'raxo'jayev bilan deyarli tanish bo'lmagan. Endi Dilshod To'raxo'jayev o'sha kosmos loyihasi orqali qanaqadir internetda ko'rgan bo'lishi mumkin, uni jiyani bilan tanish bo'lgan, lekin Dilshod To'raxo'jayev bilan hatto bir-birini tanishmagan ham. Chunki unga vaqti ham bo'lmagan bu bolani. Ko'proq umri chet ellarda o'tgan, shu bolalarni sport bilan shug'ullantirgan. Endi bir mantiqiy savol tug'iladi-da. Bu bolaga 164-chi modda jinoyat kodeksini, ya'ni bosqinchilik qilish kerak bo'lganmidi degan savol tug'iladi. Bu mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi-da. Bunda o'ylab qarasangiz, o'ziga to'q, chetelma-chetel yuradigan, o'sha moliyaviy tomondan ham qiynalmayotgan bolaga menimcha bu narsalarni umuman keragi yo'q edi. Hattoki Dilshod To'raxo'jayev bilan birga bosqinchilik gumonlanib mana 15 yilga qamalib ketyapti, hukm o'qilgan, yaqinda apellyatsiya ham beriladi. Men videoni qilishimdan maqsad, shu ko'rsatishimdan maqsad ham hozir bu bolani ham oila a'zolari juda ham qiynalgan, o'sha ma'naviy tomondan qiynaldi. Sababi hey yo'q, be yo'q, osmondan tushgan deb bo'lib hozir 15 yilga qamalib o'tiribdi.
bu judayam og'ir narsa. Xuddi terroristlardek, xuddi bir katta jinoyat, o'ta og'ir jinoyat qilgan, odam o'ldirgandek qilib 15 yil qamoq qo'ygan. Lekin eng qiziq tomoni o'sha jinoyatni o'zi bo'lmagan. Go'yoki bu bola ham o'sha 10 kishining qatorida shu jinoyatga tayyorlangan va shu jinoyatni qilmoqchi bo'lgandek bo'lib. O'sha 2 million dollar deyilyapti, lekin o'sha go'yoki jabrlanuvchi umrida 2 million dollarni ko'rmagan, o'zi ham ko'rmagan, unaqa narsani ushlamagan ham. Hatto o'zi sudda ham aytdi. Hurmatli do'stlar, biz bu masala bo'yicha hali videolar qilamiz. Faqat hozir mana Bahrom Fidyorbek to'g'risida qildik va boshqa yigitlar ham turibdi. Sekin-sekin boshqa yigitlarni ham kim nima bo'lib ishlashi bo'yicha ham videolar qilamiz. Ko'plari tadbirkor bo'lgan, mana sportchi bolalar bo'lgan. Men hali ham o'zimga kelganim yo'q. Bu narsalarni ko'rib hozir hamma bolalarni, o'sha 10 ta hamyurtlarimizning ota-onalari, yori birodarlari nima qilishini bilmasdan turishibdi va endi bu yog'iga Toshkent shahar jinoyat ishlari sudidan umid qilishyapti. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz, lekin bunga ishonmayotganlar ham bo'lyapti. Lekin haqiqat baribir bor deb bilamiz va shu narsalarni uyushtirganlarga shu bolalarni nohaq qamalib o'tirganlarni uyushtirganligi hali xudo xolasa jazo bor. Biz yana kutinglar, xudo xolasa yana boshqa bolalar kimligini, nima ishlar bilan shug'ullangani to'g'risida videolarni qilamiz. Sog' bo'linglar.